uni dorini ichgan paytda man anaqa ularni dorisiga ishonmasdim. Domlalarga borib, o'zim o'qitdim, masjidlarga borib, o'zim o'qitdim. Boshqa qanaqa qilib yurganman-da, hech qanaqa rezultat olmaganman. Va shu buyurgi fevral oyida men juda yomon kasal bo'lib qolganman. Ularga mana xarob turishardi. Boshimni ko'tara olmasdim, mana bu ko'zim shunaqa ichki tomondanchi portlatganga o'xshab sanjib og'ridi. Mana sizga qarab gaplashsam, butun tomirlarim og'ridi, ko'zim atrofi og'ridi. Uyga kelib mani ko'rganim kelganda ketardimki, men sizga qarab turolmayman, gapirmayman, eshitaman deb anaqa juda ham bir mas'ul holatda gapirganman-da, hattoki gapirishga ham kuchim yetmagan, negaki miyamda yomon bir og'riq bor bo'lib, u meni gapirtirmasdi. Namozlarimni shunaqangi zo'r o'qib olardim-da, hattoki salom berishga ishonsiz bir minutda manda qilib kallamni tuzatib assalomu alaykum va rahmatulloh deb deyaman. Xuddi shunaqa qilib zo'rg'atdan aytardim. Keyin oxirida opam bilan ukam mashinada deganiga azoblanib ustam degan ukam buni chiqdi, qonim ichib qo'ying, chiqmagan jondan umidi. Men shuni qanaqa u firmani o'zi dedim. Men shuni global trening firmasi deb aytishgandan keyin men buni 18-yinchi yili Qozog'istonga tur ishlagan bo'lganimda men buni tarixini eshitib kelganman-da. Aytishgan shuni olib keting. O'sha paytda ko'zlarim sal-sal nima qilib turardi menga. Telefonga ko'p qarab tura olmasdim misol uchun. O'sha paytda shunaqa boshlanib kelayotgan paytingiz. Kelgan anaqa vay dedim. Global trenddan nami anaqa balzamlarimi? Shunaqa aytdimki, tez yigit qiz bo'lib kelinglar. Men buni tarixini Qozog'istonda eshitib kelganman. Lekin O'zbekistonimizda yo'q, O'zbekistonda nega kelmasiz-kelar bizga kelib anaqa kelganman-da. Keyin shu bilan bularni olib ichishni boshladim. Mana hozir fevral boshidan kasal bo'lganman. Fevral, mart, aprel, maygacha 4 oy juda ham og'ir ahvolda. Hojatlarga ham emaylab borib kelardim. Mani qizlarim 3 ta qizim bor, yarmigaldan o'chib o'chib qarashardi o'sha paytda. Adamdan keyin oyim ham o'tib qolganda shekilli deb hozir xo'jayinim o'lganiga endi 1 yildan oshmasdi. Adamdan keyin o'tib qolarmikin deb juda shunaqangi qo'rquv boshlangan ekanda bularda ham. Keyin shu bilan shuni ichishni boshlaganimdan keyin men doholisi yaxshi bo'lishga boshladim. 10 kunda menga rezultat berdi. Men bemalol boshimni ko'tarib odamlar bilan gaplasha oladigan bo'ldim. Qovoqlarim anaqa osilib ketganida qovoqlarim ko'tarilib qolgancha. Endi ajim bosganda nariyoq yo'qadim bosib ketganida. Ko'rgan oldim 80 yoshli xotin deb o'yladi, deyman. 80 yoshli xotin kampir bir kanda ko'rgan kelganda qo'shnilar. Qonunga qissina bo'lib ketasiz, hech o'ylamagan deydi. Rahmlar kelib chiqib ketishar. Shu bilan men hozir 2 marta olib ichdim. Xuddi mashina holidagi mahsulotni 2 marta olib chiqdim, xudoga shukr, o'zimga kelishib boshladi. Endi ozgina asosiyalar bor, boshimda o'zimda ular ham xudo xolisi yo'q bo'ladi. Men shu anaqa ofisga kelayotganimdan ham xursandman. Sizlar bilan qarab, bemalol gaplashayotganimdan ham xursandman. Xullas, kelam shunaqa, opam sababli bo'ldi.